Hurmatli obunachilarimiz, Avtoshopdan navbatdagi mashinamiz, do'stlar, reklama etadigan 2023 yilda ishlab chiqarilgan Gentra mexanik mashina, do'stlar. Bu заводской саказка da kelgan varianti. Bilsangizlar, shunday disk ham qo'yilib keldi. 4 dona top toza yumshoq ballonlar qo'yilgan. Zo'rundan, do'stlar. Краска si 100% родной. Bir tomchi краска yo'q mashinada. ABSlari bor. Mashinada metan bor. Salon holatlari, do'stlar, bir обычный мойка kerak, эвакопол, полик, пробег i. Hozir ko'rsatib beraman buni. Так. 22 ming yurib turibdi mashina. 22 348. Metallari, подогрев сиденья, magnitofon, ABS, imaj bor, сиденье чехол lari yo'q ekan, o'zi родной. Краска родной deb aytib o'tdim. Metallari bor. Umuman qarchig'am yo'q mashinada. Mashinamizning bahosi, do'stlar, 145 million so'm. Naqd shitir pul bo'lsa, ustini ozgina kelishtiramiz. Avtokredit qancha so'm bilan chiqishini ham yozib qoldiramiz, do'stlar. Mashina Avtoshop Gullanda 2023 metan, yumshoq balon, саказка lari bilan 145 million so'm. Endi 50 foizini to'lasangiz, договор ham beraveramiz mashinamiz.